O'zbekiston va Tojikiston tabiatni asragan holda arzon go'sht yetishtirishda mushkulliklarga duch kelmoqda. Boisi yildan yilga yaylovlar kamaymoqda. Dehqonchilikka yaroqli yerlar ishdan chiqib boryapti. Ammo Tojikiston bu muammo yechimini topayotgan ko'rinadi. Tojikistonlik chorvador olimlar sori qo'ylarning yanada yirik, ko'proq daromad keltiradigan zotini ko'paytirish ustida ishlayotganlarini aytadilar. Shundoq poytaxt Dushanbe shahriga tutash adirliklar ustida cho'pon Baxtiyor Sharipov suruvini bahorgi o'tlarda boqishga olib chiqqan. Baroychi guspandi sori bau xotiraki sori qo'ylarning afzalligi shundaki, suv yoki o'tgan bo'lsa ham semirib vazn cho'play oladilar. Sori qo'ylarning oyoqlari baquvvat, tog' sharoitlari va yaylovdan yaylovga ko'chishga moslashgan tez yetiladigan bo'ladilar. Овцы гисарской породы являются уникальной породой овец во всем мире. Хсары зот койлары бутун дуньодаги койларнинг энг нояб зот ҳисобланади. Унинг нояблиги юқори тирик вазни билан белгиланади. Вояга етган хсары кочкорнинг оғирлиги 216 гача, она койнинг оғирлиги эса 145 килограммгача етади. Қузчоқ бир кеча кундизда 350 граммгача семириши мумкин. 350 граммов среднесуточного прироста. Dumba yog'i uchun ham boqiladigan bu qo'ylar bir tomoni Shinjon va Afg'oniston, narigi tomoni Turkiyagacha mashhur. Biror bir ovqatimiz go'shtsiz bo'lmaydi. Narxi baland bo'lsa ham go'shtga talab doimo yuqori deydi Umidjon Yo'ldoshov. Moyna xaridorim ekanmi, talaboti ziyoda. Bu gapni har bir o'zbekistonlik, afg'onistonlik yoki uyg'ur aytishi mumkin. Drugoye значение экономической хсоры қойлар ноёблигининг яна бир хусусияти иқтисодий нуқтаи назардан улар юқори гўшт ва йоғ беришида. Улар бир жойда ўтламайди, бу эса тупроқ унумдорлиги учун ҳам фойдали. Первое место всё мире. Кўп мамлакатларда хсоры қойлар кўп боқилса ҳам гўшти арзонламайди. Бунинг сабабларидан бири чорва боқиладиган ерлар камайиб кетаётганидадир ҳам. БМТ ҳисоботларига кўра Markaziy Osiyo dehqonchilik yerlarining allaqachon 20% yaroqsizga aylangan. Bu Turkiya hududiga teng maydon demakdir. Bunday sharoitda dala yaylovdagi kam xas-xashak bilan ham qorin to'ydirib vazn oladigan jonivor o'ta muhim. Sori qo'ylar ana shunday jonzot deyishadi tojik olimlari. Dushanbedagi biotexnologiya qishloq xo'jaligi markazi direktori Ibrohim Bobakalonov sori qo'ylarning yangi baquvvat zotlarni ko'paytirish ustida izlanayotgan mutaxassislardan biri. Qo'chqor bu Misha laqabli qo'chqor. Og'irligi 152 kilo. Hozir narxi 15 ming dollar. Olim bu qo'chqor dopinglarsiz, tabiiy yem xashak bilan kuniga 800 gram semirib, yozga borib, vazni 230 kilogrammgacha yetishi mumkin deydi. Talabot va guzfandi isori na balki dar dohili jumhuri tojikiston balki bugun xisori qo'ylarga talab nafaqat Tojikistonda balki boshqa davlatlarda ham. Misol uchun Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya, Xitoy, Ozarbayjonda ham ortib boryapti. Ular mana shunday xisori qo'ylar zotini ko'paytirishni maqsad qilganlar.